bo'lgan poytaxt ketsa go'yoki haligi bir asbobni bosh miyasi ya'ni boshqarib turgan uni sxemasi go'yoki ketdi shu bilan endi bu davlat yiqildi deb o'ylanadi bu insoniyatni aqlini ramkaga solish siyosati degani mana shu bo'ladi biz mo'minlar unday bo'lmaymiz aslida to'g'ri buni ta'siri bor lekin biz uni foydamizga ishlatamiz zararimizga emas ya'ni biz mana shu narsadan foydalanamiz raulullo alayhi vasallam Salli ham bundan foydalanganlar odamlarni o'shanaqangi bir aqlni ramkaga solib ularni boshqarish islom yo'lida lekin biz kur ramkasiga tushmaymiz u bizni boshqara olmaydi bu ramka bilan biz boshqaramiz ular bizni boshqara olmasligi kerak buni eng katta bir tasdig'i qadimda masalan ko'rasizki olloh azu rasul rasulullu alayhi vasallamga Salli Salli makka fatha haqida nasr surasini nozil qildi qachon ollohning nusrati va fath kelsa va odamlar ollohning diniga to'p to'p bo'lib kirayotganligini ko'rsangiz shu ikki oyatda bog'liqlikni qarang ollohning nusrati va fath deganda makka fath nazarda tutiliyapti hop endi odamlar Allohning diniga tu'p to'p bo'lib kirayotganligini ko'rsangiz deyapti nima bog'liqlik bor bu ikki oyat o'rtasida nega makka fathi va odamlar tu'p to'p bo'lib islomga kirishligi chunki makka fathi arablarni miyasidagi mana yani. bu ramka edi makka ya'ni Arablarning poytaxti edi bu arablar o'ylaydiki kimni qo'lida shu bo'lsa mana shu makka bu o'sha haqiqatdan g'olib shuning uchun ham to bu makka mana qurayshni qo'lida ekan mushriklarni qo'lida qurayshni atrofidagi qabilalar arab qabilalari ular islomga kirmadi ular quraysh yiqilgancha turishdi chunki o'ylashdiki qurayshniki hali ham agar u oldindan islomga kirsa quraysh ularga hujum qilar edi tazyiq qilar edi qo'rqishdi qachon quraysh yiqilgach makka fathi bilan ya'ni mushriklari yiqilgach va makka musulmonlarni qo'liga o'tgandan keyin haligi atrofdagilar poytaxt musulmonlarga o'tgandan keyin to'p to'p bo'lib islomga kira boshladi mana shuni olloh azi oyatda hozir iroda qildi agar ollohni fathi va nusrat kelganini ko'rsangiz va odamlar to'p to'p bo'lib ollohni diniga kirayotgan bo'lsa demak mana bu ramka kufrniki ochilib islomnikiga aylangandi chegara poytaxt ana shunda odamlar o'zidan to'p to'p bo'lib islomga kira boshladi odamlar to'pto' bo'lib islomga kira boshladi bu siyosatni yaxshi tushunib olish kerak foydamizga tushunish kerak ishlatish kerak zararimizga emas ya'ni biz hammana makka fathiga o'xshagan shunaqangi fathlarni istasak shunaqangi ruhni tarqatishimiz joiz bo'ladi mana shu yerdi yiqitamiz bo'ldi shu bilan bile harob bo'ladi degan ruhni tarqatishimiz joiz bo'ladi rasululloh hadisda aytganlaridek ha urush xiyla deganlar bu ruhni tarqatish kerak kufr millatlarini qalbida ularni fikrida ya'ni mana shu yerda olamiz ular shu bilan tamom bo'ladi degan ruhni ana shunda biz ularni aqlini ramkaga solgan bo'lamiz ana shu narsa ular xohlasin xohlamasin aqliga kirgandan keyin o'sha yerda ular qo'ldan boy bergan paytda o'z o'zidan umidsizlik paydo bo'lib ularda tamom bo'ladi masalan avvalgi zamonlarda odamlar qal'alar bilan o'zlarini qurshashgan endi o'sha yerda qal'a ochilinsa o'sha yerga kirishsa bo'ldi tamom bo'ldi deyilgan birdan tamom o'zidan o'zi odamlar qochishni no boshlagan qal'a ochilgandan keyin nega chunki ularni aqldagi ramka ana shu qal'asi bo'lgan ularda tushuncha yo'qki nima bo'libdi qal'a ochilsa ochilsa ochilaversin biz baribir turaveramiz biz o'lsak o'lamiz lekin turaveramiz biz qochmaymiz degan tushuncha bo'lsa aslida odamni bunaqangi qal'a ham poytaxt ham chegara ham aqlini ramkaga sololmaydi lekin ularda bo'lmaydi unaqa tushuncha yo'q shu qal'a meni himoya qilib turibdi deb o'ylaydi s ketsa bo'ldi men haligi ramkam ochildi deb o'ylaydi musulmon unaqa bo'lmaydi mayli kofir shunaqa bo'lsin unga foydalanadi shuning uchun ham qal'alarga hujum qilganda musulmonlar iloji boricha shu qal'ani eshigini ochib yuborishga haris bo'lishardi chunki ochilsa bo'ldi ular tamom bo'ldi o'zi ular muqovomaga kuchi yetmaydi qarshi turishga shuning uchun ham ba'zi sahobalar o'zini haligi manjaniqqa qo'yib uloqtirtirardi barodan kelgan roziyallohu anhu o'zini shu tosh otadigan haligi manjaniqqa qo'yib xuddiki mana ragatkada toshni otgandek qilib uloqtirgan o'zini qal'ani ichiga tushib o'sha yerda eshikni ochib chiqqan fath bo'lgan ana shuni yaxshi bilgan ular bundan biz foydamizga foydalanamiz poydalamiz. lekin ziyonimizga emas ziyonimizga degani musulmonlar ichida de, ham shu ruhni tarqatmaymiz musulmonlar ichida bu ruhni tarqatmaymiz olloh azia buni mana shu aynan shuni nazarda tutganki bizni aqlimizni dunyoda ramkalar bo'lmasligi kerak ollohni huzuriga yetish jannatga ki kirishgina bizni aqlimiz ramkalash kerak buni tasdig'i mana uhud jangida payg'ambarimiz salallohu alayhi vasallam o'libdi e degan gap tarqaldi odatda mushruklarda shunaqa bo'ladi katta ketsa bo'ldi o'zidao'zi parokandalik boshlanadi bular sinadi shu bilan mushuklar musulmonlarga ham shuni qo'llamoqchi bo'ldi muhammad o'ldi deb gap tarqatishdi to'g'ri rasulullohy jarohatlandib tishlari sindi yuzlari yorildi lekin aytaylik o'lgan bo'lgan taqdirda ham endi bizni ramkamiz rasullohl alayhi vsallamni ni o'sha kishi yo'q bo'lsa bo'ldi ramka sindi ketdi endi tamom bo'ldik deb biz ketamizmi orqaga biz aqlimizni ramkasi na shaxs na bir toifa na bir shahar hech qanaqa bizni aqlimizga ramka bo'la olmaydi shuning uchun olloh aziaa oyatda tushirdiki muhammad rasululloh muhammad alm allohni rasuli ya'ni oyatda nima dedi rasululloh haqida sizlar agar muhammad alayhissalom o'lsalar yoki qatl qilinsalar nima endi orqaga qaytib muhammadun rasul qodxolat min rusul dedi ha, muhammad ketasizlarmimuhamdeimuhammadalayhissalom ham bitta ollohni rasuli u kishi u kishi nah, avvalham paygamar o'tgan u kishi qatl bo'lsa o'lsa endi nima sizlar bo'ldimi sizlar endi shu bilan bo'ldi deb yotaverasizlarmi yo'q bizni aqlimizni bu narsa ram kirolmaydi boshliq bizni aqlimizga ram kerib o'sha bo'lsa bu bo'ldi bo'lmasa endi bo'ldi ketdi endi bo'ldi tamom bo'ldi endi degan narsani tarqatmanglar deyapti olloh Allah taolo mana nim endi oraga qaytib ketasizlari muhammad o'lsa alayhialo vasalam kim orqaga qaytib ketsa ollohga sira zarar berolmaydi deydi qarang mana bizni ramkamiz olloh belgilagan chegaramiz uni huzuriga borish shu boshqa hech narsa bizi bellolmaydi u shaxslar qo'mondonlar ketsa ham olimlar ketsa ham va shaharlar ketsa ham ana shuni tushunsak bizni oldimizda mag'lubiyat degan narsa bo'lmaydi uhud jangida yana yetmishta sahobiy qurbon bo'lgandan keyin mushuklar ketdi qaytib o'zlaricha xursand bo'lib yetmishta bilan ko'zlari ko'r bo'ldida keyin yarim yo'lga borib aytishganki biz nima qilganimiz bo'ldi bu shunchani o'ldirdik ho'p lekin na bir muhammadni o'ldirdik aniq qilib oxirigacha ya'ni na bir chiroyli chiroyli qizlarni qaddi qomati kelishgan qizlarni rivoyatda aytilgan kavaib degan ko'kraklari to'la to'la qizlarni joriy qilib orqamizga ortib keldik degan ya'ni uni ham qilmadik buni ham qilmadik nima qilganimiz bo'ldi bu na muhammadni o'ldirdik alahivassalam na qizlarni cho'ri <laughs> qildik degan mushuklar aytishgan qaytdik qaytamiz bir narsa olib ketamiz degan ana buni sahobalarga a rasulolh alayhi asalam xabar qilganlaridan keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam gaplar bu yerda rasululloh buyruq qildilar kim mana o'sha yerda hozir uhitda ishtirok etgan bo'lsa hamma chiqadi yana jangga mushuklar orqasidan tushamiz ham ko'rsatib qo'yish kerak bizni ya'ni mana bu yerda yetmishta odam o'ldirilgani bizni ramkamiz sindi degani emas bu bo'ldi eshik ochildi degani emas bizga qolganimiz ham o'lamizmi desa biz o'laveramiz biz o'sha ramkaga ketamiz o'lsak biz o kengligi osmonlaru yer kengligicha bo'lgan ramkaga u nima jannat o'sha yerga kirmaguncha biz boshqa hech narsa to'xtatolmaydi kelaversin dedi sahobalar tushdi sahobalar ham kofirlarni izidan vakil dedi qarangki kofirlar bu gapni eshitgandan keyin bular hali hanuz tinchimati deyishdi qaytib ketdi mana ko'rdingizmi mana ramkaga soloislikni foydasi va zararini ko'ring mana aytyapmizku bugungi kunda ham kufr masalan musulmonlarni shunaqangi haligi kesib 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 yengadi mag'lub qiladi mana davlatlarga bo'lib tashlanishligini ham asli hikmati hikmati demaylik ya'ni ular istagan iroda qilgan hikmati ya'ni ularga foyda bo'lgan jihati nimaga masalan bitta mamlakatni saksonta mamlakatga bo'lib tashlashgan bitta xilofotni mana shu narsa ya'ni kesib kesib mag'lub qilib tashlaydi uni mag'lub qilish oson bo'ladi hatto bugungi kunda bitta davlatga urush qilib kiringanda ham qarasangiz shuning uchun ikki jihatdan urush qilib kiriladida bunday bir kesib olinadi bir mintaqani kesib olib qamalga olingandan keyin ichdagilar o'z o'zidan taslim bo'ladi bo'ldi biz endi qamalda qolib ketdik deydi mana shu ramka degani kesib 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 olib ketivadi davlatni ya'ni mayda mayda qilib agar bizda ana shunday aqida bo'lsa yo'q bizni aqlimizni ramkaga solib bo'lmaydi degan aqida biz kesilib qolgan davlat bo'lib qolsak ham biz tinchimaymiz biz ya'ni ketaveramiz biz ya'ni u biz ramkamiz o'sha jannat deymiz o'shanga tushmaguncha davom etaveramiz aytdikku mana yaqin tarixda afg'onistonni mana shu yengsak deyishdi mana qobilni olsak poytaxtni bo'ldi shu bilan bu terroristlar yo'qoladi dedi endi rostdan ba'zilar shunday o'yladi qobil tushgandan keyin nimalarni <laughs> qo'liga amerikani qo'liga <laughs> amerika tayyorlab qo'ygan hukumatni qo'liga o'ylashdiki bo'ldi endi tamom bo'ldi deyishdi bir toifa odam shunaqa haqiqatdan sindi ular aqlini ramkaga solib qo'ydi lekin haq ahli yo'q degan b tamom bo'lgani yo'q hech narsa davom etyapti hali shuning uchun ham haligacha davom etyapti mana qarang aqlini ramkaga solmagani uchunda o'shayerdagi şey musulmonlar haligacha davom etyapti urush xuddi shunday masalan iroqda mosul degan shaharni shu yerni olsak biz bo'ldi o'z yengiladi deyishdi işte. rostdan ko'pchilikka ta'sir qildi bu o'sha qo'ldan boy berilgandan keyin hammani ma'naviyati tushib ketdi odamlar o'z uz o'zidan taslim bo'la boshladi tuptu top to'p tup, tup bo'lib lekin haq ahli haqni ana shu narsani bilganlar aqlni ramkaga solib olmaganlar yo'q turibdi hali ham xuddi shunday bugungi kunda mana suriyada hamma yoqni yiqitdi yiqitdi hozir aytyaptiki oxirgi qolgan joyi mana idlib agar shu yerda ham endi biz mana qamarga olib o'tiribdi mana ramkalab o'tirishibdi ba'zilar endi shunda musulmonlar iymon iymonzaiflar chiqib shunday gapiradi mana ey musulmonlarni oxirgi qal'asi deydi qanaqa musulmonlarni oxirgi qal'asi bundan bir ming to'rt yuz il avval ham bunaqangi qamallarga qolib ketgan islom bu hechqanai oxirgi qal'asi emas musulmonlarni unaqa ramkaga tushmang siz ya'ni bu degani nima degan mano tushib qoladi chiqib qoladi ya'ni oxirgi ramkasi oxirgi qal'asi desa tamom o'sha ketsa bo'ldi ketdi degan narsa chiqib qoladi shuning uchun ham ko'rasizki o'sha yerga shunday kirib borgan zahoti eshiklardan ochilib haligida aksar odam bo'ldi endi musulmonlarni qaliasi ham oxirgisi ham ketdi deydida shu bilan tamom bo'ladi himmat so'nadi biz unaqa aqlimizni ramkalatib qo'ymaymiz bo'ldi mana oxirgisi ham ketdi endi qolmadi deb yo'q qolmaymaymiz biz tugamaymiz ya'ni biz chiqaveramiz bizni aqlimizni unaqangi ramkalarga solib bo'lmaslik kerak bu bizni foydamizga ishlasin lekin ziyonimizga emas ya'ni shuning uchun ko'rasizki gohida haligi kufr tish tirnog'i bilan mana shunaqangi bir shaharga hujum qilsa o'sha shaharni shu yuqorida aytilgandek poytaxtini olishga harakat qiladi garchi u tuproqqa aylanib tep tekis bo'lib vayron bo'lib ketsa ham bugungi kunda mana qarang iroqda suriyada hukumatlar o'sha yerni egallashga harakat qilayotganligini u tep tekis bo'lib ketdi u yerda nima foyda aslida ular biladi bundan hech qanday foyda yo'qligini lekin maqsad ular odamlarni ana shu aqlini ramkalash aqlidagi ramkani shu sindirish bo'ladi bo'ldi sen mag'lub bo'lding degan bu narsa shaharlar chegaralarini buzilishligi ancha buncha odamga aqlidagi iymon chegarasini ham buzilishiga sabab bo'ladi ularga shu kerak shahar emas aslida iymon chegarasi buzilishi kerak aqlingizdagi iymon chegarasi buzilsa ya'ni o'sha shaharga qaytlanib qolgan bo'lsangiz o'sha yerda siz sinasiz bo'ldi unga shu kerak aqlni chegarasi bizda nima dedik takror aytyapman mana olloh oyatda aytgan musobaqalashinglar o'sha yerga yetguncha dedi u nima jannatga yetguncha musobaqalashinglar bu jannatga ard uning kengligi chegarasi samo bilan yer kengligichalik bo'lgan jannat demak bizga endi mana shu yerga kelmaguncha biz, biz boshqa chegaralar bizni to'xtata olmaydi olloh subhana taolo tavba surasini bir yuz o'n birinchi oyatida aytgandik mo'min haqida mo'minni yani, aqlidagi chegara nima desa mu'minina anfusahum janna yuqatiluna alloh subhanahu va taolo mu'minlardan nafslari va mollarini sotib oldi degan Mu'minlardan nafs va molni Alloh sotib oldi nima evaziga ularga jannat bo'lish evaziga ular Alloh yo'lida urushadilar, o'ldiradilar va o'ldiriladilar demak bizga mana urushish o'ldirilish o'lish qatl bo'lish joylarni boy berish vatanlarni boy berish mol mulklarimizni boy berish ahli oilamizni boy berish yani de bu narsa bizga chegara emas biz buni hammasini sotib qo'yganmiz jannatdagi chegarani olish evaziga endi bizda demak bu narsalar yo'qotilishi to'xtatmaydi agar kimni chegarasi jannat bo'lmasa ana bu narsalar yo'qotilishiga uni to'xtatib qo'yadi chegarasi o'sha bo'lgan chunki yani. demak mo'min tarzda chegarangizni aniqlab oling bu nimaga kerak sizga boshingizga bir kun shunaqa kun keladi sizga ikki chegara taklif qilinadi yo ahli oilangiz bola chaqangiz vataniz yoki mana bu yerda jannat ana shunda vatanim va bola chaqam ahli oilam desangiz tamom siz mana bu yerda katta kengligi osmonlar yer kengligichalik bo'lgan jannat evaziga mana shu chegaraga qolib tushgan bo'lasiz va mag'lub bo'lasiz shu yerda muhimi demak kufr belgilagan chegaraga tushmaslik kerak